Assalomu alaykum barcha Minecraftlarga. Men Falsafa va bu video Minecraft, lekin har bitta like portlatamizning so'nggi qismi. Yana qanday challengelar qilaylik? O'z fikringizni kommentariyalarga yozib qoldiring. Unday bo'lsa, undan oldingi videoning 170 ta like kelgan ekan, shuning uchun 170 ta TNT portlatamiz. O'yinimizcha qadyapti. Ё-моё! Yo, what the hell? Do'stlar, o'tgan safar telefon javaraqa qilishni o'rgatmoqchi edim. Addons, ya'ni bir tomoni odam va bir tomoni qandaydir hayvonni ichiga kirib Java Edition deb yozasiz va xuddi o'sha chiqadi. Video tugadi. Hammaga rahmat.